Assalomu alaykum, efirda poytaxt informatsion dasturi. Oliy Majlis Qonunchilik palatasida inson huquqlari sohasida O'zbekiston Respublikasining xalqaro majburiyatlarga rioya etilishi bo'yicha parlament komissiyasining navbatdagi yig'ilishi bo'lib o'tdi. O'zbekiston Respublikasi nogironligi bo'lgan shaxslarning huquqlarini himoya qilish va ta'minlash maqsadida 2021-yil 7-iyun kuni nogironlar huquqlari to'g'risidagi konvensiyani ratifikatsiya qilgan edi. Dastlab yig'ilishda ushbu konvensiyaning qoidalari ijrosini ta'minlash borasida inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Milliy markazi tomonidan tayyorlangan 2022-2025 yillarda O'zbekiston Respublikasida nogironlar huquqlari to'g'risidagi konvensiyani amalga oshirish bo'yicha milliy harakatlar rejasi loyihasi muhokama qilindi. Bu konvensiyani milliy qonunchiligimizga implementatsiya qilish masalasida milliy harakatlar rejasi tayyorlandi. Ushbu hujjat 8 ta yo'nalishda iborat bo'lib, 40 ta bandni o'z ichiga olgan. Asosan bu hujjatda nogironlar huquqlari, haq huquqlari, ularni himoya qilish, tibbiyot xizmatlarini sifatini yaxshilash, qolaversa ularni yashash sharoitini, mehnat qilish sharoitini yaxshilashga qaratilgan. Shuningdek, yig'ilishda prezidentimizning 2020-yil 22-iyundagi inson huquqlari bo'yicha O'zbekiston Respublikasining milliy strategiyasini tasdiqlash to'g'risidagi farmoni bilan tasdiqlangan yo'l xaritasining ijrosi ham ko'rib chiqildi. Ta'kidlanishicha, ayni paytda yo'l xaritasiga oid 78 banddan 64 ta band bo'yicha ishlar bajarilgan, 12 ta band bo'yicha ishlar davom etayotgan bo'lib, 6 ta bandning muddati uzaytirilgan. Komissiya yig'ilishida inson huquqlari bo'yicha vakil ombudsmanining 2022-yil 1-yarim yillik davomida harakatlanish erkinligi cheklangan shaxslar saqlanadigan joylarda qiynoqqa solish holatlarini aniqlash va ularning oldini olish bo'yicha amalga oshirilgan ishlar yuzasidan tahliliy axborot eshitildi. Ma'lum qilinishicha, ombudsman huzurida milliy preventiv mexanizm doirasida 2022-yilning 1-yarim yilligida harakatlanish erkinligi cheklangan shaxslar saqlanadigan joylarga 156 marotaba monitoring tashriflari tashkil qilindi. Tashriflarning 62-tasi jazoni ijro etish muassasalarida, shundan 32-tasi manzil koloniyalarida va 30-tasi koloniyalarida. Tashriflarning 43-tasi tergov hibsxonalarida, 18-tasi vaqtincha saqlash hibsxonalarida, 13-tasi ma'muriy qamoqqa olinganlarni saqlash uchun mo'ljallangan maxsus qamoqxonalarida, 3-tasi aniq yashash joyiga ega bo'lmagan shaxslarni reabilitatsiya qilish markazlarida, 10-tasi narkologiya ilmiy amaliy tibbiyot markazining filiallarida va 6-tasi ruhiy asab kasalliklari shifoxonalarida o'tkazilgan. Yig'ilishda Oliy Majlisning bola huquqlari bo'yicha vakilining ham joriy yilning 1-yarim yillikdagi faoliyati to'g'risidagi hisoboti tinglandi. Aytilishicha, 2022-yil boshidan bolalar ombudsmani nomiga bola huquqlari va qonuniy manfaatlar buzilishi to'g'risida 325 ta murojaat kelib tushgan. Bosh prokuratura tomonidan 71 nafar tarbiyalanuvchilarga ota-onalaridan 389 million so'mdan ortiq alimentlar undirib berilgan. Parlament komissiya yig'ilishida belgilangan vazifalar yuzasidan sustkashlikka yo'l qo'ymaslik zarurligi ta'kidlandi. Kelgusida tegishli davlat organlarining parlament oldidagi hisobdorligini tashkil etish muhim ekani qayd etildi. Joriy yilning 8-avgust kuni O'zbekiston Respublikasi Prezidenti davlat organlari va tashkilotlarida mehnat qilayotgan 118 ming nafardan ortiq davlat fuqarolik xizmatchilarining huquqiy maqomini belgilovchi va ular faoliyatini yagona qoidalar asosida huquqiy tartibga soluvchi davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonunni imzolagan edi. Ayni kunlarda vazirlik va idoralarda mazkur qonun targ'ibotiga bag'ishlangan tadbirlar o'tkazilmoqda. O'zbekiston Respublikasi Gidrometeorologiya xizmati markazida bo'lib o'tgan uchrashuvda ayni ushbu qonunning mazmuni mohiyati xususida soha xodimlariga keng ma'lumot va tushunchalar berildi. Ko'rinadigan qonun kuchga kiradi 10-noyabrdan boshlab. Oddiy tushuntiramiz. Ishga kirdingiz. Vazirlik o'sha sirkada yozilgan har bir lavozim oyligi bor. 1 million o'sha lavozim oyligi bo'lsa, shundan keyin malaka daraja beriladi har bir yilga. Noyabrdan boshlab har bir daraja bo'yicha ish haqi qo'shiladi. Bundan tashqari ustamalar mana nobor, bu eng muhim samaradorlik ko'rsatkichi bo'yicha KPI degan tushuncha kirib keladi davlat organlariga. Ularni oyligi, ularni o'sha samara ko'rsatgan natijasiga qarab oshib boraveradi. Bir tashkilotda 2 ta boshqarma boshlig'i shu paytgacha bir xil olayotgan bo'lsa, endi undan keyin tartib boshqacha bo'ladi.
Mazkur qonunning 5-moddasida davlat fuqarolik xizmatining asosiy prinsiplari sanab o'tiladi. Ya'ni davlat fuqarolik xizmati tizimining yagonaligi va barqarorligi, qonuniylik, adolatlilik, davlat organlarining va mansabdor shaxslarning jamiyat hamda fuqarolar oldida mas'ulligi. Davlat fuqarolik xizmatiga kirishda O'zbekiston Respublikasi fuqarolarining teng huquqliligi kabilarni aytish mumkin. O'zaro savol-javoblar asosida o'tgan uchrashuvda ishchi xodimlar mavzu yuzasidan ko'pgina savollarga javob olishdi. Ta'kidlanishicha, bu kabi suhbatlar boshqa idora va tashkilotlar kesimida ham o'tkazib boriladi. So'nggi yillarda davlat xizmatida 40 yoshgacha bo'lgan xodimlar ulushi 61% ga yetdi. Bu ko'rsatkich 5-6 yil oldin 37% bo'lgan. Mahalliy va xorijiy mutaxassislarni jalb qilib, so'nggi 2 yil davomida chuqur muhokamalar asosida davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonun tayyorlandi. U 10 bob 64 moddadan iborat. Davlat fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonun tanlov asosida ishga qabul qilish va kadrlar rotatsiyasi, qolaversa tadbirkorlik, xorijda hisob raqam ochish va manfaatlar to'qnashuvini taqiqlash hamda mol-mulkni majburiy deklaratsiyalashni nazarda tutadi. Mazkur qonun orqali davlat fuqarolik xizmatchilariga talab va majburiyatlar qo'yish bilan birga ular faoliyatining kafolatlari, ijtimoiy himoyasini kuchaytirish masalalari ham o'z aksini topgan. Qonunning mazmun mohiyatini tushuntirishga yo'naltirilgan tadbir O'z arxiv agentligida ham tashkil etildi. Qonunning amal qilishi davlat fuqarolik xizmati lavozimlarining davlat reyestriga kiritilgan lavozimlardagi davlat fuqarolik xizmatchilarining faoliyatiga nisbatan tatbiq etiladi. Davlat fuqarolik xizmati sohasida vakolatli organ etib Prezident huzuridagi Davlat xizmatini rivojlantirish agentligi belgilandi. Barcha vazirlik, idora va tashkilotlarda qonunni keng targ'ib qilish, mazmun mohiyatini eng quyi bo'g'inlargacha faoliyat yuritayotgan davlat fuqarolik xizmatchilariga ahamiyatini aholiga yetkazish maqsadida agentlik mas'ul vakillari, siyosatshunoslar, professor-o'qituvchilardan tarkib topgan maxsus ishchi guruh tuzildi. Bugun mana O'z arxiv agentligida markaziy apparat xodimlari bilan birgalikda qonunni mazmun mohiyati, undagi joriy etilayotgan yangiliklar, ma'lumotlar taqdim etildi. Jumladan O'zbekiston fuqarolik xizmati to'g'risidagi qonunda, demak, biz davlat xizmatchilarining oldiga qo'yilayotgan katta bir mas'uliyat. Birinchi navbatda o'sha fuqarolarga, aholiga xizmat ko'rsatishda tezkorlikni ta'minlash, bu masalada mas'uliyatni oshirish, sarsalonlikka yo'l qo'ymaslik va xalqimizga xizmat qilish birinchi navbatda har bir davlat xizmatchisi uchun bu katta baxt ekanligini tushunib yetishga qaratilgan bo'lish kerak va albatta bu bilan birgalikda o'sha davlat xizmatchisini maqomi oshirilmoqda. Huquqlari, manfaatlari yanada himoyalanyapti va ijtimoiy ta'minot masalalari kafolatlanyapti. Qonun bilan tartibga solinmagan munosabatlarga Mehnat kodeksi qo'llaniladi. Eslatib o'tamiz, targ'ibot ishlarining birinchi bosqichi 15-avgustdan 19-avgustga qadar barcha vazirlik, idora va tashkilotlarda o'tkazilishi belgilangan. Yurtimizda har yili avgust oyining 2-yakshanbasi qurilish sohasi xodimlari kuni sifatida nishonlanadi. Mamlakatimizning yangi qiyofada namoyon bo'lishida xalqimizning erkin va farovon hayot kechirishda ham mohir quruvchilar, usta va me'morlarning fidokorona xizmati katta. Ularning olijanob mehnati tufayli yurtimizda ulkan inshootlar qad rostlamoqda. Bu forumlar saroyida o'tgan qurilish sohasi xodimlari kuniga bag'ishlangan tadbirda ham alohida e'tirof etildi. Davlatimiz rahbari tashabbusi bilan 2017 yildan buyon har yil avgust oyining 2-yakshanbasida O'zbekiston Respublikasi qurilish sohasi xodimlari kuni sifatida keng nishonlanib kelinadi. Joriy yil ham odamlarni rozi qilib, uy-joylik qilishda beminnat xizmat qilayotgan quruvchilarning kasb bayramiga bag'ishlangan tadbir bo'lib o'tdi. Ushbu tantanali tadbirda davlatimiz rahbarining mazkur soha xodimlari, mohir quruvchi va me'morlar, loyihachi va dizaynerlar, qurilish sanoati vakillariga yo'llagan bayram tabrigi o'qib eshittirildi. Unda soha fidoilarining yurtimizda yangi ishlab chiqarish korxonalari, muhim ijtimoiy obyektlar, zamonaviy uy-joylarni barpo etib, hayotimizni yanada go'zal va obod qilishga beqiyos hissa qo'shib kelayotgani alohida ta'kidlandi. Men o'zim O'zbekistonda juda ko'plab qurilgan bino inshootlarining loyihasida qatnashdim. Hurmatli yurtboshimiz bizni tabriklagandan juda ham boshimiz osmonga yetdi. Bu bizga ko'proq mas'uliyat yuklaydi. Bundan buyog'iga ham biz mas'uliyat bilan ishga yondoshib, yanada aholini turmush sharoitini yaxshilash roziligini olib, bundan-da yuksakroq binolar, bundan-da chiroyli binolar qurishga va'da beramiz. Bugun quruvchilik sohasida faoliyat olib borayotgan erkaklar orasida nozik xilqat vakillarining ham bo'lishi bu kasbning o'ziga xosligidan darak beradi.
iqtisodiyotimizning yetakchi sohalaridan bo'lgan qurilish sohasida ayollarimizning o'rinlari salmoqli. Vazirlik va uning tarkibida faoliyat ko'rsatayotgan xodimlarning 33%dan ortig'ini ayollar tashkil etgan. Biz ayollar erkaklar bilan bir safda, teng huquqda xizmat faoliyatimizni olib bormoqdamiz. Soha xodimlari kuniga bag'ishlangan tadbirda tinch va osoyishta vatanni obod etishda o'zining munosib hissasini qo'shib kelayotganlar taqdirlandilar. San'atkorlar tomonidan yangiragan kuy-qo'shiqlar tadbirga yanada ko'taringki kayfiyat ulashdi. Xalqimizda yo'ling ravon bo'lsa, manzil yaqin bo'ladi degan naql bor. Ayniqsa biror joyga shoshib turganingizda, qimmatli vaqtingiz tirbandlikda o'tsa yoki ko'chani kesib o'tmoqchisiz-u, biroq serqatnov avtomobil yo'lida buning imkonini topa olmasangiz, bu maqolning hikmatini ikki karra anglab yetasiz. Darvoqa bugungi kunda Toshkent shahrida yo'lsozlik, yo'llarni ta'mirlash kabi masalalardagi ishlar ko'lami ham kengaymoqda. Poytaxtimiz tumanlarini kuzatar ekansiz, har kuni yo'l qurilishi sohasida ham katta o'zgarishlar davom etayotganiga amin bo'lasiz. Ob havo qanday bo'lishidan qat'iy nazar yo'lsozlar aholi uchun qulay sharoit yaratish maqsadida tinim bilmay ishlaydi. Albatta ularning bu xizmatlari ham e'tibordan chetda emas. Mamlakatimizda yo'l qurilish sohasida faoliyat olib boruvchi kompaniyalarning reytingi aniqlanib boriladi. Bugungi kunda shaffof elektron tizim tashkil etilgan va qurilish kompaniyalari bir necha bo'limlar asosida baholanadi. O'z o'rnida natijalar sarhisob qilinib, reyting ballari e'lon qilinib boriladi. Qurilish sohasi xodimlari kuni oldidan Grand Road Tashkent qurilish kompaniyasi mazkur reytingning A toifasi ega bo'ldi. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 43-sonli qarori mavjud. Bu qarorda O'zbekiston Respublikasida qurilish sohasida elektron davlat xaridlarini tashkil etish va ularni amalga oshirish chora-tadbirlarini yanada takomillashtirish to'g'risidagi qaror bo'lib, shaffof qurilish elektron reytingini tashkil etish nizomi ko'rsatilgan. Bu shaffof qurilish o'sha joylardagi statistik ma'lumotlar yig'adigan davlat tashkilotlaridan ma'lumotlarni olgan holatda uni kompyuterga joylashtiriladi. Kompyuterga joylashtirilgandan keyin avtomatik tarzda korxonaning o'sha reytingi aniqlanadi. Ya'ni bunda ishchilar soni, ularning malakasi, ularning ish staji kerak bo'ladigan yoki o'sha oliy ma'lumotliligi, o'rta ma'lumotliligidan tortib do nechta texnikasi bor, qanaqangi ishlab chiqarishi bor. Bundan tashqari korxonaning o'sha ishlab chiqarishga bevosita zarur bo'ladigan xalqaro standartlar asosidagi nimalar, sertifikatlar bormi yo'qligi, o'shalar joylashtiriladi. Shuni hammasi joylashtirilgandan so'ng korxonaning reytingi avtomatik tarzda kompyuter tomonidan aniqlab beriladi. Ushbu elektron reyting qurilish kompaniyalari faoliyati samaradorligini oshirish, ular o'rtasida sog'lom raqobat muhitini shakllantirish, yo'l infratuzilmasini hayot talabiga mos ravishda rivojlantirish maqsadida tashkil etilgan. Shuningdek, reyting ballari qurilish kompaniyalariga bir qancha imtiyozlar ham taqdim etadi. Xalqimizda yo'l qurish savob ishlardan biri sanaladi, chunki yo'l qurilishi yoki ta'mirlanishi orqali qanchadan qancha yo'lovchilarni manzili yaqin bo'ladi. Ayni kunlarda Toshkent shahar Navoiy shoh ko'chasida ham yo'l qurilishi ishlari olib borilmoqda. Aynan Navoiy shoh ko'chasidagi yo'l qurilish ishlari sabab 14 avgust soat 20:00 dan boshlab ishlar yakunlanguniga qadar ushbu ko'chaning Abay ko'chasi bilan kesishmasidan Xadra maydonining Furqat ko'chasigacha bo'lgan qismi yopilgan. Asfaltimiz mana hozir sal nosozlik kelgan hisobda biz bularni kesib tashab, 3-4 santimetrlik kesib tashab, qaytadan 5 santimetr qalinligida qatlamlarni qo'yibdik. Xudo xolasa 3 kun davomida bu yo'llarni yakunlashga harakat qilamiz. 3ta asfalt qulochigimiz bor, 8ta uni tramvayga qiladigan katoglarni ishlab turibdi. Kuniga 800 ming tonlab asfalt qabul qilibmiz. Yo'l qurilish ishlari sababli ushbu ko'chada harakatlanuvchi ayrim avtobuslarning grafikida ham o'zgarishlar kuzatildi. Toshkent shahar Navoiy ko'chasida yo'l qurilish ishlari olib borilayotganligi sababli ushbu ko'chaning Abay ko'chasi bilan kesishmasidan Xadra maydonining Furqat ko'chasigacha bo'lgan qismida avtotransport vositalarining harakati vaqtinchalik cheklandi. Shu munosabat bilan 2022 yil 14 avgust soat 20:00 dan boshlab mazkur ko'chadan harakatlanuvchi 28, 44, 46, 68, 89, 91, 115, 144 va 155 sonli avtobus yo'nalishlarining harakati vaqtinchaliksiz ko'rib turgan chizma asosida tashkil etildi.
Mamlakatimizda bugun ushbu soha azaliy an'analar va zamonaviy tendensiyalar uyg'unligida rivojlanib bormoqda. Albatta, qurilish va ta'mirlash ishlarining barchasi sodir bo'layotgan tirbandliklar, avtohalokatlarni oldini olishga qaratiladi. Yo'llarni ta'mirlash va saqlash ishlari shahar ko'chalarida yil davomida amalga oshiriladi. Yana bir e'lon. Toshkent metropoliteni davlat unitar korxonasining ijtimoiy tarmoqlardagi rasmiy sahifalarida ma'lum qilinishicha, ertaga 16 avgustdan 5 sentyabrga qadar yo'llarni ko'rikdan o'tkazish va bajarilishi lozim bo'lgan texnik ishlar sababli yer usti halqa yo'li yo'nalishida poyezdlar harakati soat 5:00 dan 23:00 gacha amalga oshiriladi. O'zarxiv agentligi va uning hududiy boshqarmalari tomonidan joriy yilda 139 ta vazirlik va idoralar hamda ularning hududiy bo'limlarida arxiv ishi va ish yuritish holati ustidan davlat nazorati o'tkazildi. O'tkazilgan davlat nazorati tekshiruvlari bo'yicha 132 ta ko'rib chiqilishi majburiy bo'lgan taqdimnomalar kiritilgan. Bu haqda Axborot va ommaviy kommunikatsiyalar agentligida bo'lib o'tgan brifingda ma'lumot berildi. Tekshirishlarning 14 tasi agentlik tomonidan, 125 tasi arxiv ishi hududiy boshqarmalari tomonidan, shulardan 138 tasi rejaga muvofiq, bittasi prokuratura organining tashabbusi bilan o'tkazilgan. Xususan Toshkent farmatsevtika institutida va Jizzax viloyat davlat arxivida o'tkazilgan tekshirishlar bo'yicha to'plangan materiallar prokuratura organlariga taqdim etilgan va jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tekshirishlar davomida asosan quyidagi qonun buzilishlar: O'zbekiston Respublikasi Milliy arxiv fondi tarkibiga kiritilgan arxiv hujjatlarini belgilangan muddatlarda davlat arxivlariga topshirmaslik, arxiv hujjatlarining qimmatliligi bo'yicha ekspertizadan o'tkazmaslik, jumladan arxiv ro'yxatlarini tuzmaslik, hujjatlarni tartibga keltirmasdan saqlash, arxiv xonalariga bo'lgan talablarga rioya etmaslik, ish yuritish qoidalariga rioya etmaslik, jumladan ish yuritish yo'riqnomalari, yig'majitlar nomenklaturalari ishlab chiqmaslik, arxiv ishi va ish yuritishga mas'ullarning bilim va malakalar yetishmasligi hamda tegishli malaka oshirish kurslarida o'z malakalarini oshirmaslik holatlari aniqlanmoqda. Shuningdek, davlat arxivlari tomonidan 266 ta tashkilotlar va korxonalarda arxiv ishi va ish yuritish bo'yicha uslubiy va amaliy yordamlar ko'rsatildi. Tekshirishlar natijasida tashkilot va korxonalarda saqlanayotgan Milliy arxiv fondiga kiritilgan idoraviy saqlov muddati tugagan 100 ming saqlov birligidan ziyod arxiv hujjatlari tegishli davlat arxivlariga topshirilishiga erishildi. Tashkilotlarning 99.8 ming saqlov birligidagi boshqaruv, 117 ming saqlov birligidagi ilmiy texnika, 25.2 ming saqlov birligidagi shaxsiy tarkib, 68.9 ming saqlov birligida saqlash muddati tugagan bo'lgan hujjatlari arxivlar tomonidan shartnoma asosida tartibga keltirilgan. Ayni kunlarda O'zbekiston va Koreya respublikalari o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilganining 30 yilligini keng nishonlashga qaratilgan tadbirlar o'tkazilmoqda. Bugun jamiyat hayotining barcha jabhalarida olib borilayotgan keng qamrovli yangilanishlar o'z samarasini bermoqda. Binobarin, yurtimizda yashayotgan turli millatlar o'rtasida o'zaro hurmat, teng huquqlilik hamda hamjihatlikni mustahkamlash, uning qonuniy asoslarini yaratishga ham alohida e'tibor qaratilgan. Bunga Koreys Milliy Madaniy Markazi tomonidan O'zbekiston va Koreya respublikalari o'rtasida diplomatik munosabatlar o'rnatilganligining 30 yilligi munosabati bilan tashkil etilgan bayram dasturida ham guvoh bo'lish mumkin. Bugungi kunda 130 dan ortiq millat elat vakillari axil inoq istiqomat qilib kelishmoqda. Xususan Koreys Milliy Madaniy Markazida tashkillashtirilgan ushbu konsert dasturi ham poytaxtimiz aholisining madaniy hordiq chiqarish bilan birga Koreys xalqining milliy urf-odatlaridan xabardor bo'lishiga ham bevosita xizmat qiladi. Konsert dasturida Koreys Milliy Madaniy Markazining badiiy jamoalari o'zlarining milliy kiyimlari, urf-odati hamda kuy-qo'shiqlari bilan ishtirok etgani tadbirga o'zgacha shukuh baxsh eta oldi desak adashmagan bo'lamiz. Ta'kidlash joizki, millatlararo hamjihatlik jamiyatda fuqarolar totuvligini mustahkamlash, barcha fuqarolarga millati va diniy e'tiqodidan qat'iy nazar teng huquq hamda imkoniyatlar yaratish, yosh avlodni milliy va umuminsoniy qadriyatlarga hurmat, vatanga muhabbat va sadoqat ruhida tarbiyalash davlat siyosatining muhim yo'nalishlaridan biri hisoblanadi.
O'zbekistonlik bag'ri keng diyorga kelganimdan xursandman. Bu yerda biz o'zimizni xuddi uyimizdagidek his qildik. Ayniqsa o'zbek xalqining mehmondo'stligi, ochiq ko'ngilligi meni juda quvontirdi. Ochig'ini aytadigan bo'lsam, bu tadbirni tashkillashtirilgandan juda ham xursand bo'ldim. Tadbirda biz ijodiy jamoamiz bilan o'zimizning milliy raqslarimiz orqali ishtirok etdik. O'ylaymizki, bizning chiqishlarimiz tomoshabinlarda katta taassurot qoldirdi. Bu tadbir O'zbekiston hamda Koreya respublikalari o'rtasida diplomatik aloqalar o'rnatilganligining 30 yilligiga bag'ishlanadi. Biz ana shu tadbirda ishtirok etganligimizdan juda ham xursandmiz. Alohida aytish kerakki, biz ijodiy guruhimiz bilan bugungi tadbir orqali Koreya va O'zbekiston munosabatlarining yanada mustahkam bo'lishiga o'zimizning hissamizni qo'shganimizdan xursandmiz. So'nggi yillarda xalqaro hamjamiyat mamlakatimizning millatlararo totuvlik va diniy bag'rikenglikni ta'minlash borasidagi faoliyatini yuqori baholamoqda va O'zbekiston tajribasiga katta qiziqish bilan qaramoqda. Ijtimoiy va iqtisodiy barqarorlikni saqlash, dinlararo va millatlararo munosabatlarni uyg'unlashtirish hisobiga xalqaro maydonda O'zbekistonning obro'si oshib bormoqda. Xulosa o'rnida aytish joizki, o'tkazilayotgan bunday bayramlar millatlararo tinch-totuvlik va bag'rikenglik tamoyillarining rivojiga o'zining salmoqli hissasini qo'shadi. Siz poytaxt informatsion dasturini tomosha qildingiz. Bizni shuningdek ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham kuzatib borishingiz mumkin. Xayr, salomat bo'ling.